Men sizga hozir eng g'alati tarixiy bitimlardan biri haqida aytib bermoqchiman. Bu Rim imperatorligi tarixi bilan bog'liq. Bu voqea milodiy 193-yilda yuz bergan. Rim soqchilari imperator Pertinaksni o'ldirgach, imperatorlik taxtini eng ko'p pul to'lagan xaridorga berish uchun ochiq kim oshchi savdosiga qo'yishadi. Shu o'rinda bir narsa aytib o'tishim kerak. Rim soqchilari bular Pretorianlar deb nomlangan maxsus qo'shin hisoblanadi. Ular imperatorni qo'riqlashga va xavfsizligini ta'minlashga xizmat qiladi. Har bir askarga 6250 dona oltin tanga to'lashni va'da qilgan Didi Yulian savdoda g'olib chiqib, yangi imperator etib tayinlanadi. Hokimiyatni qo'lga kiritgach, yangi imperatorning eng birinchi farmoni nima bo'lganini bilasizmi? U taxtni unga sotib yuborgan o'sha soqchilarni qatl etish to'g'risida farmon beradi. Ko'ryapsizmi? Pul evaziga sotib olingan sadoqatning umri odatda o'sha pulni sanab bo'lgachgina yetadi. Chunki o'z hukmdorini sotgan odam ertaga sizni ham arzimas narsaga sotib yuborishi mumkin-da. Xulosa o'zingizdan.